O'zbekistonlik bitta iflos isqir muqaddas Qur'oni Karim kitobini oyoqlari bilan tepib, oyoqlari bilan ustiga chiqib masxara qildi. Assalomu alaykum qadrli obunachilar, sizlar bilan har doimgidek men Hasan bobo. Do'stlar, bugun bitta video ijtimoiy tarmoqlarda juda ham keng tarqalyapti va ko'plab norozichiliklarga sabab bo'lyapti. Ya'ni o'zbekistonlik bitta iflos isqir muqaddas Qur'oni Karim kitobini oyoqlari bilan tepib, oyoqlari bilan ustiga chiqib masxara qilyapti va o'sha videolarni ijtimoiy tarmoqlarga tarqatyapti. O'sha odamning ismi Samadov Sunnatullo degan odam ekan. Biz ichki ishlar xodimlaridan ushbu odamni topib, zudlik bilan chora ko'rishlarini so'raymiz. Aks holda odamlarni o'zi topib, uni samosud qilib o'ldirib qo'yishadi. Shuning uchun ichki ishlar xodimlaridan uni ushlab, tegishli choralar ko'rishni so'rab qolamiz. Bu juda ham ko'plab odamlarning noroziligiga sabab bo'lyapti. Ushbu videomiz tegishli joylarga yetib borish uchun maksimal darajada layklarni bosinglar va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Siz qanday fikrdasiz? Voqealar rivojini kanalimizda qo'yib boramiz. O'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yinglar. Videoni ko'ramiz.